Men Shermatova Chela Soyipovna, Toshkent tumani 14-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 43 yildan beri faoliyat yuritib kelmoqdaman. Bir necha yillar davomida maktab direktori lavozimida ishlab keldim. Mana shu davrlarga nazar solsam, o'qituvchilar paxta yig'im-terim ishlarida faol ishtirok etishar edi. Lekin hozir shunday bir zamonda yashamoqdamizki, o'qituvchilar har qanday majburiy mehnatdan ozod qilinib, faqat o'quvchilarga bilim berish, tarbiya berish bilan shug'ullanib kelishmoqda. Amaldagi konstitutsiyamizda o'qituvchi maqomi aniq belgilab berilmagan bo'lsa, yangi belgilanayotgan qonunimizning 52-chi moddasida o'qituvchilarning shani, qadr-qimmati alohida belgilab berilmoqda. Ya'ni kim davlatimiz tomonidan o'qituvchining qadri shani himoya qilinib, ularni ijtimoiy va moddiy tomondan rag'batlantirishga g'amxo'rlik ko'rsatish haqida modda kiritilmoqda. Bu biz o'qituvchilarni xursand qilmay iloji yo'q. Barcha sohalarning islohoti bor. Yangi O'zbekiston, yangi bir qaror chorlang xalqimizni aylab iftixor qomusimga befarq emasman. 30 aprel kuni bo'ladigan referendumda men o'z ovozim bilan ishtirok etaman va sizlar ham befarq bo'lmang.